Assalomu alaykum. Hozir ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish forumidamiz. Ayni damda shu forum doirasida tashkil etilgan ko'rgazmalar zaliga kirmoqdamiz. Dastlab mana shunday texnologiya bizni yo'limizda turibdi. Pandemiya davrida bunday texnologiyani o'rnatib qiyos. Hozirda ko'p tillarga tushayotgan mana Greenbox loyihalaridan bittasi hozirda juda ham rivojlangan. Bu kompaniya ko'plab odamlar uchun kerakli texnologiyalarni ishlab chiqarmoqda. Bu ham Yashnobod infratuzilmalaridan biri. Uning loyihasi ayni damda Abdu Sulton Abidov bu haqda bizga o'zini loyihasi haqida tushuntirishlar berib o'tadilar. Mana shu haqda, chunki biz Greenbox'ni yoritgandik, bu asosan shkaf ichiga narsalarimizni zararsizlantirish uchun qo'llanardi. Hozirda lekin bu texnologiyani endi ko'rdik. Shu haqda qisqacha ma'lumot. Mana bu havo tozalaydigan maxsus qurilma. Mana xonaga kirsangiz, spaniyaga yoki boshqa joyga kirsangiz, havo og'ir bo'ladi. Har xil kitla bo'ladi. Kechqurun odam uyg'onib ketadi, nafas yetishmaganlar. Keyin ertalab turganda kuchsiz turadi, ishga borgisi kelmaydi, maktabga, o'qiganlarga borgisi kelmaydi. Biz shu muammoni o'rganib chiqib, shu qurilmani yasadik. Bu qurilma havoni tozalab beradi, zararsizlantirib beradi, allergen har xil uchuvchi moddalarni o'ldirib beradi, hamda havodan ozgina kislorod chiqazib berib, havoni namlab beradi. Bu narsa 3 rejimdan iborat, mushti rejimi bor, o'rtacha rejimi bor va kechqurungi issiq bor. Uxlayotganda sizga zarar yetkazmaslik uchun bu qurilmamizda ultrafiolet ishlatilmaydi, ozon ishlatilmaydi, har xil ionizator ishlatilmaydi. Bu dunyodagi eng yangi texnologiya. Bu analoglari bor. Boshqa kompaniya ishlab chiqaradi. Bu filtr qo'yadi, oddiy filtr. Shu oddiy filtr orasidan havo o'tganda shu mikrob, bakteriya, virus, shu tarqa changlar ushlab qoladi. A bizani texnologiyamiz nimasi yaxshi. Shu mikrob, bakteriya, virus mana shu hamma narsa yomon narsalarni ildizidan o'ldiradi. Ildizidan o'ldirganda shu narsalar yo'qotiladi va odamga zarar yetkazilmaydi. Hozir yana bu yerda juda ham ko'p loyihalar taqdim etilmoqda. Ayni damda bizning e'tiborimizni mana bu innovatsion ishlanma diqqatimizni tortdi. Biz ham Yashnobod texnoparkining rezidentlaridan biri ishlab chiqargan. Bu yerda sovun. Ayni damda bunday sovunlar pandemiya sharoitida bir marta qo'llanadigan sovunlar yo'lda bor. Juda ham masalan qulay olib yurish uchun keyin bu yana eng muhimi oyoqdagi qadoqlarni yo'q qilishda qo'llanadigan aynan masalan sirkma sifatida qo'llanadigan idishlarda bu ham olib yurish qulay. Uni surtganingizdan keyin qadoqlar birdaniga o'zini og'riqlarini yo'q qilib bemalol o'sha oyoq kiyimingiz yana kiyib ketishingiz mumkin. Bu ham bizning O'zbekistonimizda ishlab chiqarish jarayoni ketmoqda. Hozirda yana juda ham qiziqarli loyihalar diqqatimizni tortmoqda. Bu yerda juda ham ko'p. Lekin ayni damda ko'plab masalan xo'jaliklarda ishlab chiqarishda ko'p muammolar kuzatilmoqda. Ana shu muammolarni o'rnini olish hozir mana bunday texnologiya o'z ish boshlamoqda. Ayni damda masalan sho'rlangan suv. Sho'rlangan suv albatta bu juda ham zarar keltiradi. Ularni unib o'stirishda odamlarni masalan qishloq xo'jaligi samaradorligini qisqartiradi. Hozirda esa olimlar buni ham yo'lini topishgan. Hozir bizga bu rezidentlarimizdan biri bu haqda gapirib beradilar. O'zingiz ishlamaysiz tartibda qisqacha ishlamaymiz. Yo'q, aspekti
o'sha sudlarda faoliyat qilib yurish. Asosan o'sha maqsadlar ishlab chiqqanmiz. Bir xato kerak. Men sotib asqaraz bo'lib Toshkent davlat texnik universitetini yetimlar kafedrasida o'qib chiqdim. O'sha uchun Toshkent davlat texnik universitetida ikkinchi kurs magistratura tanlasam. Rahmat katta. Hozir yana innovatsion ishlanmalar qishloq xo'jaligi bo'yicha ko'p fikrlayapman. Bu yerda har bitta loyihani uzoq gapirib, uzoq to'xtalishimiz mumkin, lekin iloji boricha ommani e'tiboriga ko'proq diqqatiga sazovor loyihalar qishloq xo'jaligi to'g'risida boramiz. Diqqatimizni o'rmon xo'jaligi yetishtirib chiqarayotgan chaqchuqlar tortdi. Chunki chaqchuqlarni ko'pchiligimiz yaxshi ko'ramiz. Masalan, yangi yilda ham turli navlari bor ekan, xursandchilik, qo'rqmoqchilik, mustaqillik. Bu albatta ko'pchiligimiz har birimizda menimcha fikr tug'ilishi mumkin. Chunki aynan shunday aytalar ekan. Hozir mana shu savollarga ularni qanday ishlab chiqarish texnologiyasini yaqindan bilish uchun mutaxassisga murojaat qilish kerak. Assalomu alaykum. Inom Bo'lmingeri, O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti tayanch doktorantiman. İlmi işim asosan yopiq qismida paydatlangan hamdor pista ko'chatlarini yetishtirish bo'yicha O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot institutida asosan yong'oq mevali daraxt butalarini yetishtirish, manzarali daraxt butalarini yetishtirish bilan ularni ko'paytirish, innovatsion jadallashgan texnologiyalar asosida tezroq o'rmon barpo qilish uchun ko'chatlarni yetishtirish ustida ilmiy ish olib boramiz. Ko'p turgan yillar bu yerda bu yerda xandon pistaning 12 ta sorti bor, ya'ni navi bor. Bu biz 2020-yil davlat reyestriga 13 ta sortimizni kiritdik. 12 ta ayollik daraxti, bitta erkak daraxti. Asosan xandon pista 2 yil o'smir hisoblanadi. Ya'ni erkak daraxt alohida, ayol daraxti alohida, 12 ta ayol daraxt, bitta erkak daraxt davlat reyestriga kiritdik. Guvohnomalarni qo'lga kiritdik. Kelajakda patent olamiz degan umiddamiz. Bundan tashqari yong'oq 10 xil turi mavjud. Bu yerda yaxshi tanlab olingan shakl tirik yong'oq shakllari bor. Bu tirik yong'oq ustida bizni ilmiy tadqiqot institutida hozir ko'plab ilmiy ishlar olib borilmoqda, ya'ni butun O'zbekiston bo'yicha tabiiy yo'l bilan O'zbekistondan o'sib rivojlanib, o'sib yetishtirilgan yong'oqlardan tabiiy seleksiya yo'li bilan ajratib olish orqali shakllar tanlab olingan va bu kelajakda uni ustida ilmiy ish olib borib, nav darajasiga yetkazmoqchimiz. Ayol erkak daraxt, erkak daraxt haqida tushuntirib boring, nima degan? Xandon pista ikki uyli o'simlik deyiladi, ya'ni bu ayol daraxti alohida, erkak daraxti alohida bo'ladi. Ayol daraxtini vazifasi hosil berish hisoblansa, erkak daraxti ayol daraxtini changlatish uchun xizmat qiladi. Bunda erkak daraxt faqat changlatadi va ishini tugatadi. Ayol daraxt bo'lsa o'sha changlanish protsessini changlanib turib hosil beradi. Mutaxassislar, ko'proq olimlarimiz 9 ta ayolga bitta erkak daraxt changlatishga yetadi deyiladi. Agarda erkak daraxti changlatuvchi daraxt, ya'ni hisoblanadi, changlatuvchi ko'payib ketsa ham hosildorlik pasayishiga olib keladi. Shuning uchun olimlarimiz bu ish bo'yicha ham ko'plab ilmiy izlanishlar olib borishgan. Shuning uchun pista, xandon pistani juft-juft qilib ekish maqsadga muvofiq hisoblanadi. 2 ta 4 implantatsiyalarda masalan 8 8 6 6 sxemada ekilganda 6 6 sxemada ekilganda 278 dona ko'chat ketadigan bo'lsa, masalan, siz urug'idan yetishtirganingizda yoki ko'chatidan ekkaningizda siz uni bilmaysiz. Ayol erkakligini o'shaning uchun payvand qilinadi. Payvandlash jarayonida o'sha 9 ta ayolga bitta erkak daraxt payvand qilinsa, hosildorlik 2 barobarga oshiriladi. Undan tashqari vaqt yutiladi. Sababi masalan 278 ta ko'chatdan bor yo'g'i 10 ta erkak chiqishi mumkin yoki bo'lmasa 90% erkak bo'lib chiqishi mumkin. Uni hech kim bilmaydi. U urug' genetikasiga bog'liq. Agarda siz payvandlasangiz, aniq bo'ladi. Masalan 278 tagi o'rtacha hisobda masalan
100 daraxtdan 90 tasi ayol, 10 tasi erkak bo'ladigan bo'lsa, siz aniq bilasiz. Qaysi biri erkak, qaysi biri ayol. I hosildorligini ham chamalab hisoblash imkoniyati mavjud bo'ladi. Hozir texnologiya orqali buni oldindan bilish imkoni bor-ku. Oldin yo'q edi. Yo'q, buni o'zim mutaxassis odamman, faqat gullagan vaqtida bilish mumkin. Bu gullash davri xonadon pista 8-10 yilda hosil berishi boshlaydi. 8-10 yildan keyin gullaydi. Buni kutgunicha odamni 8-10 yil umri o'tadi. Uni biz nima deydi, qisqartirish maqsadida payvandlash texnologiyasini ishlab chiqqan. Hamon pista o'simligi o'zi o'q izdizli bo'lganligi uchun u ko'chirib o'tkazishni yoqtirmaydi. Ko'chirib o'tkazishni yoqtirmagandan keyin biz konteynerlarni, ya'ni yopiq izdizli konteyner halqachalarini yetishtiramiz. Asosan hozir bugungizda biz shu texnologiyani yo'lga qo'ymoqdamizki, konteynerlarda, ya'ni kichik mablag'da konteynerlarda yetishtirilgan hamda saqlanadigan, ya'ni daraxtlarni 12 sortdan klonlangan desak ham bo'ladi. Aniq sortga, aniq narxiga javob beradigan o'simlik, payvandlangan o'simlik yetishtirish bo'yicha shug'ullanamiz. Bu o'simlikda ekkan odam biladiki, bir mashhur 12 yoki sortimizdan aniq bittasini yegadi. Urug'idan ekilganda u otalik, onalik belgilari cho'chib ketadi. Biz bo'lsa ham birinchi o'rinda yopiq izdiz tizimida yetishtirish texnologiyasini qo'llamoqchimiz. Ham birinchi marotaba O'zbekiston sharoitida payvandlangan pista ko'chatlarini yetishtirish texnologiyasi bo'yicha ishlayapmiz. Yo'q, bu endi olimlarimiz tomonidan qo'yilgan nomlar hisoblanadi. Joy sharoitidan kelib chiqqan holda, asosan joy sharoitidan kelib chiqqan holda, keyin endi baribir ma'lum bir protsesslarga asoslangan holda qo'yilgan nomlar. Ko'plari masalan joy sharoitidan kelib chiqqan holda qo'yilgan.